168 qism Nur surasi fazilati. Suraning nur deb nomlanishiga ikkita sabab bor. Birinchisi, surada Alloh yer u osmonlarning nuri, asl ijodkori ekani aytilgan. Ikkinchisi, unda insonlar baxtli hayot kechirishlari uchun nur kabi zarur ilohiy hukmlar kelgan. Nur surasida ijtimoiy illatlardan biri zinokorlik ulkan gunoh sanalishi. Bu fahsh ishga qo'l urgan ikki tomonga belgilangan jazolar. Shuningdek, birovni badnom qilish maqsadida uyushtirilgan soxta guvohlarning jazolanishi. Inson obro'yini to'kishdan saqlanish, nikohli turmush qurish ahamiyati kabi muhim masalalar bayon etilgan. Surada Islom nazarida kishi uchun o'zgalar molini nohaq olish qanday harom sanalsa, birovning or-nomusiga tegish, obro'yini to'kish ham harom ekani ta'kidlangan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam erkaklaringizga Moida surasini, ayollaringizga Nur surasini o'rgatinglar deganlar. Rivoyat qilinishicha Umar ibn Xattob Sizlar Niso, Ahzob, Nur suralarini o'rganinglar deb qo'l ostidagilarga maktub yo'llagan. Abu Voildan rivoyat qilinadi. Men do'stim bilan haj qildim. Ibn Abbos hajga boshchilik qilardi. U Nur surasini o'qib, shunday ajoyib tafsir qilib berdi. Do'stim buni eshitib, hayrat bilan Subhanalloh. Bu kishining tilidan qanday so'zlar chiqyapti? Agar turklar bu gaplarni eshitganida so'zsiz musulmon bo'lardi, dedi. Ziyovuddin Rahimning Qur'on qalblar shifosi kitobidan.